Qayerdan chiqadi ayollarda? Qachonki chidash, chidash, chidash ortida bir kun emas, bir kun portlash bo'lsa, u portlaydi. Chunki шарик, tasavvur qiling, mana bizning sabrimiz xuddi шарик day. Puflayapsiz, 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 chiqarmayapsiz. Ya'ni javob yo'q, faqat havo kiryapti. Nima bo'ladi? U bir kun emas, bir kun qaysidir размер ga kelgandan keyin portlaydi-da. Portlaganda ham нормальный ovoz bilan portlaydi. Mana shunday vaziyat bo'lmasligi uchun har gal bir nima sodir bo'lyaptimi, o'zingizdan so'rang, menga yoqyaptimi va sizga yoqmayotgan bo'lsa, ekologik, аккуратно, gapni yotig'i bilan, chiroyli qilib, hazil bilan aytishingiz mumkin. Yoki eringizga: "Mana bu gapingiz xafa qildi, judayam xafa bo'ldim." Ya'ni emotsiyani ichkarida yutish yoki uni yo'q deb qabul qilish emas, go'yoki u yo'q. Всё, o'chir ovozingni, sani haqqing yo'q bunaqa emotsiyada yashashga. Balki ha, meni haqqim bor. Xafa bo'lishga, jahlim chiqishiga haqqim bor, lekin bu ekologik bo'lishi kerak. Ya'ni birovni ustidan bosib o'tish hisobida bo'lmasligi kerak, qizlar.